Assalomu alaykum, akalar. Xo'sh, sizlar Forex kanaliga xush kelibsizlar. Xo'sh, akalar, bugungi video boshlanishi oldin sizlarga bitta iltimosim bor. Biza 100 ta obunachiga oz qoldik. Xudo xohlasa, sizlar obuna bo'lsanglar, keyin 500 ta, keyin 1K, keyin 10K bo'lishi nasib qilsa albatta. Sizlar qo'llab-quvvatlasanglar, men kontentni to'xtatmasdan davom etishga harakat qilaman. Albatta, videoni ko'rib maza qilib dam oling. Barchangizga rahmat. Assalomu alaykum, do'stlar. Forex kanaliga xush kelibsizlar. Xo'sh, akalar, bugungi videorolikda boshqa kanaldan barcha muammo problemalarni unutib olib, videoni ko'rib mazza qilib dam olamiz. Xo'sh, akalar, bugungi videorolikimizda PUBG Mobile haqida bo'ladi. Xo'sh, ovozni ozgina to'g'rilab olaman. Chunki ko'p o'yladi. Ovoz balandlashib ketyapti, ovozim past. Albatta, uning uchun uzr so'rayman. Akalar, mana bu jiyanchaga qanaqa kiyim topganimni qaranglar, voy jallod. O'zi beribdi. Ishtonsiz yurma jiyan. Kiyimlarimga qaranglar. Человек-паук olaymi? Spiderman bo'ldi, yo'q. Xo'sh, akalar, albatta video boshlanishidan oldin like bosamiz. Kanalga obuna bo'lamiz, kommentariyada o'z fikringizni qoldiring. Qani boshdan biz ham qorni katta bo'lib ketibmiz. 33-f, lekin bitta ham o'ynamadim. Ha. Hey, mana bularni ol. Voy, qani ketdik. Komandamiz Loyladi Shaha 888 O Adis 01 F19 Ninja. Forest albatta. Xo'sh, qani boshdan bo'lsin, hozir kelib buni yorib tashlayman o'zim. Hammasini yoraman. Albatta sizlarga videolarim yoqayotgan bo'lsa, kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldiring. Keyingi safar qaysi o'yin o'ynab chiqarishni sizlar yozib qoldirsanglar, men albatta o'ynab chiqaraman. Biz ham kuchak. O, voy maraz, vektorga aylanib oldi menga o'xshagan. Jiyancha menga o'xshamoqchi bo'ldi-da, opa. Opa, opa. Qani marazli yo'q degan umiddaman. E, молодец jiyancha. Bu jiyancha o'g'ilchami, qizchami? Ha, o'g'ilcha. Qani ketdik. Hozir yorib tashlaymiz degan umiddaman. Mana bu ikkalamiz bir-birimizga o'xshab, Hasan Husanga o'xshab turishimizni qaranglar, akalar. Lekin bu loy vektor bo'lib olibdi-da. Selamlar olsun. F 16. Bizniki F 19 ekan. Azerbaycan kardeşim. Canlı Ovozini pastlatib qo'ygandi. Mana shu iPhone mana shu yer loyda, akalar, loy balchiq. Nima desanglar, ovozini baland qo'yib qo'yaman, akalar, ovozini baland qo'ysam videoda eshitilmay qoldi ovozim, o'yinni ovozi eshitiladi. Hozir ovozni past qilib qo'ysam menga ozgina eshitiladi loy. Opa, qani sekin mana shu yerga tushdim. Ehe, mana bular ham yonimga tushyapti. Arjona ol. Arjona ol, maraz olib qo'yadi hozir. O'zimniki-ya. Bo'l, bo'l, o'zimniki. Risk olmasa kerak bizga nom qolmaydi o'tdi. Voy jallod. Papka ryukzakni olamiz. Bo'ldi, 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 jiyan. Bravo. Tegmadi. Bo'ldi. Ol, ol, ol. Sen ol, bo'ldi. Давай будем познакомиться. Boshqa hech kim olmasin. Bint bor ekan, o. Ehtimolga qarshi kerak bo'lib qoladi albatta. Oho, ikkinchi ishkalga ketdi-yu. Meni ham olib ketdi, demak. Ko'rdingmi, men bo'lmaganda shuni o'ldira Когда olmasdim. ты сосал последний раз? Ko'rdingmi, men bo'lmaganda shularni o'ldira olmasdingni loy. Имя свое. Men shu payti internet qotadi. Uncha diqqat Shu payt bo'lasan, ham ey. internet qotadimi loy. Voy, akimni o'g'illardi. Qani ketdik sekin. Ya bitta jiyan kelyapti. Senga оружие topilmadimi, jiyan? Ha, loy bo'lsa kerakda kerak bular loy. Opa, sekin добить qilamiz. Bu yoq bu yoqqa qaraymiz, hech kim yo'qmi? U mashina bor ekan. Loy, bilgandim a sendan hech nima chiqmasligini. Hozir akalar, devlar kelishni boshlaydi, ko'rasizlar. Voy jallod, ursa, oy voy. O'zbekiston Wi-Fi'da akalar, O'zbekiston interneti shunaqa. Men nima ham qilardim, akalar? Mana buni 50 marta bosdim, hozir ochilyapti-da. Nima qilish kerak? Menga 3x yoqadi, men 3x yaxshi o'ynayman. Nima deb o'yin qotayotgandek, hozir to'g'rilaveramiz. Opa, bo'ldi. Zaryadka olib o'ynay. Nimagadir qotayotgandek, akalar. O'zi ham zaryadka o'ynasa qizib ketadi, loy. Oh, jallod, kaska topildi. Дробовик ni olib olay. Yaqindan enasini ko'rsataman, akalar, bularni. Ha. 4x, kechir, seni tashlab yubordim. Ikkilik kaska o'zimda ham bor, loy. Вот чисто. Nega menda дробовик kaskim bor ochiq. Давай. Birga birov. To'g'ri keldi. Evet. Qochishni qaraman, qochishni kerak. Qochma. Ular voqea darajat qilmayapti. Sizni uryapti, sizlar. Sen bilaman bu. Qayerga ketyapsan? Birga bir qo'ying. To'g'larni qutqargani ketyapti shekilli, kerak. Tez bormasak bo'lmaydi. Ikkitagina kelib qoldim. Birga bir qo'yam. Yo'q. Birga bir man urib tashladim. Voy, bekor keldimi deyman. Zero qo'ying birga bir. Yo'q bu yerda. Presiya almashib boraman. Voy maraz, bu yoqqa o'tib ketdi. Ekangdan qayerga ham qochasan, maraz, bo'ldi. Shu yergacha qochdi, yetadi. Voy jallod, sal qoldi-ya. Yana bo'ladi. Mashina ham Birga bir qo'ying. loy kelyapti. Qayerga kelyapsan, loyvachcha? Loyda kelar. Uchta odam o'ldiribman. Bitta kill, bu yaxshi. Millatchasizlar Sheron. Xo'sh, aptechka olib sekin kelib surmasak bo'lmaydi bu yerdan. Bo'lmasa bizni yoshadi sekin. Men sizlarga tegmayman, sizlar menga tegmanglar deyman-da, sekin ko'rib turaman bu yerdan. Albatta men bularga tegmayapman, menga Awesome. Hozir portlaydi mana shu mashina. Qoladi? Qoladi, urib ketchi. Uzog'ini ko'ramiz, akalar. Voy jallod, voy jallod, voy jallod. Ne bular? Urishyapti bir-birini. Katta ishkal bo'lyapti, men bilmadim. Mana unda drop tushibdi, aka, dropga bo'ldi, dropga. Bundan birga bir o'ynagani yo'q. Fasad deydi. Obim, voy jallod, obim bermadi. Hammasi bu yerda qolmas. Bo'lmasam yaxshi mashinani almashtirmasam, akalar, hozir meni yorishadi. Yorishishni qoqishadi meni, qoqishadi. Shunday bitta qoq borishadi, portlab ketadi keyin mashina. Bori marra. U jallod, nima qildim? Yana bitta. Qayerga ketyapsan? Yana bitta bordi. MMR. To'xta, otma narsa. Olmaraz, yordammi? Otma, otma, otma. Yordam, akalar. Ko'rdinglarmi, bunaqa o'ynash hammaga ham emas. Nimalar bor ekan? Hoppa. 8x ni tashlab yuboraman, akalar, chunki menga kerakmaydi. Nimaga desam, menda snayper yo'q, akalar. 6x ni chiqishiga kiringlar, nimadir. Ana shunda suraveramiz, akalar. Boriga bir перегуд etsam, marra bo'lar, loy bo'lar. Loy bilan yursang, loy bo'lasan. Qozon yoniga borsang, ko'ra to'kadi, akalar. Shuning uchun bu yerdan sekin to'naga borib yotay. Shunday desang. Yana yo'q odam. Казахи, братья. Qanaqa ekan? Uni yo'q, Assalomu bayrog'i alaykum. yo'q. Nimadir g'alati, ya. Men judayam o'rtaga emas, chetga boryapsan, marra. Sekin mana shu yerga kelaman shu. Yo'q, bu yerda o'tirib qolmaydi. Mana shu yer zo'r ekan. Chotki. Bu portlaydigan narsalar ham bor ekan. Krakingdagi emasmi edi bu, akalar? O'ynaganlar bo'lsa, biladiganlar bo'lsa, albatta kommentariyada yozib qoldiringlar. Sekin. O, PUBG tog'am bergan uchlik birodar edi. Rahmat. Voy jalol. Please recall me. Got it. Got it. Ana ular meni so'kishyaptimikan? O'ligi ham bo'lmabdi. Maraz, mana bunda mashina bor. Sekin. Нет, tomog'ingizdan Akalar, kech ham bo'lib ketdi axir. Soatni ko'rsatmay lekin. I'm recalling a teammate. Voy jalol, men qutqaraman. Va men ba'zi men I'm recalling yurganniki a emas, bu teammate. yurganniki brachka. Bizni brachka-yu. Qanday jonim? Ana shahar maraz. Ikkitani oldi. Qochib ketyapti ko'p. Nimalardir deyapti, akalar, endi videoda ko'rib olaman. Qayertasiz? I'm recalling a teammate. Birinchi ham yotizdirdi. Qoch, o'zim qilib beraman. Thanks. To'rtinchi? So'kayotgan bo'lsa, lekin bu marrazni. To'rtinchi. Voy jalol, tepada. Eshityapsiz-ku, gapiravering. Uka, o't bu yoqqa. Despacito. Qani sekin. To'rtinchi. Mana shu yerda o'tirsan. Voy asalam go'lik. Mana yerda mana shu bola 3-chi, 4-chi. Chilqimlik qilma. O'zingiz. Yo'q, odam Yonimda. Bu yerda sol bo'lyapti, jang bo'lyapti. Men mana bu madrasaga yana kelibman. Yo'q, birinchi men boraman, bra. Besilcha ko'tarasiz, okey? Qani bu yerdagi marazlar hozir bir-birini o'ldirish, go'shtni yeyishayotganda akalar. Birga bir o'ynagan. Ha, endi go'shtda mana shu yerda o'tyapti. Kaman nafa birga bir. Mana shu bola jonga tegdi. Help! Давай, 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 Ай, четвертый, Коля. четвертый. Помогите, пожалуйста. Mana shu yomon gaplarni aytyapti shekilli, akalar, ovozini o'chirib qo'yay. Nimalardir deyapti-da. Voy jalol, akalar, ko'ringlar, mana shu skill deyiladi, akalar, mana shu skill. Yomon so'kkanda, akalar, ishoninglar. Drabovikinga sana deb. Voy jalol, qo'limni sezmay qoldim. Voy jalol, qoch. Hali bir-birini otib yotibdi ular. Barakalla. O'tib qo'yishsa bo'ldimi? Shu ichidagi chiqqan onang nima yur. Help! O'l, iltimos sendan. Voy jallod, tabit qilish kerak endi uni. Sherik ham bor ekan, как раз. Qoch endi. Qayerda o'tyapti u maraz? Voy, malades, bratishkalar. Yordik. Gap yo'q, lekin gap yo'q. Ey rahmat. Victory belongs to us. Yordik akalar, bo'ldi. To'p bizniki. To'p birinchi o'yin, birinchi to'p yordik. Ha, rahmat. Ey. Xo'sh akalar, bugungi videorolik mana shu yerda yakunlaymiz. Bugungi yetar videorolikimiz sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosib, kanalga obuna bo'lib, kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldirish esdan chiqmasin. Har doimgidek, sizlar bilan har doimgidek Forest bo'ldi.